Buxoro viloyati Jondor tumani Xazorman qishlog'idan. Onajon tabrigi. Bizdan uzoqlashmang. Eng sira dizaynlar faqat shoq dizaynda. Kimoslardan. Ota-onalar baxtiga doim sog' bo'lsin. Ota-onalar haqida qo'shiq bilan boshlaymiz. Kesilgan bu dünyada yalnız umid morligingiz g'animatim omonatim onajonim g'animatim omonatim onajon g'animatim omonatim onajon oshna topdim va lekin do'stotmadim. Assalomu alaykum. Onajon, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. 66 yoshingiz muborak bo'lsin. Ilohim 70larga, 80, 90, 100 yoshlaringizga kirish nasib qilsin ilohim. O'sha paytlarda ham kelib, shunday chiroyli dekoratsiyalar qo'yib tarbiyalash bizga nasib bir o'zingizga nasib. Mana shu foizli xonadoningizga farzandlaringiz nomidan sizni tabriklab keldik. Xursandmisiz ajon? Sirinmas onamiz sizdek. Hech bir yuz go'zalmas onam yuzdek, onamning ko'zidek mehrli ko'zi yo'q. Hech kimsa bo'la olmas onam ko'zidek. So'nadim onam, jannatim onam. Beminnatim onam, davlatim onam. Go'ho xafa qilsak ham, ranjitsak ham kulib turasiz. Yonimizdasiz, borsiz umidim onam. Yana bir bor taolida yonimizda borak bo'lsin. Oh, ko'ngilli bir qora yuz qoqdim. Shamollarga sovurdim gul. Endigi so'zni Anorjonga beramiz. Chiroyli bir xizmat qilasiz. Kampir bo'y, yo'l so'ngini yana 70 yildir, yo'l yillari yana ko'rganidan shunday yaxshi qildan raqsa farzandlari. Doim nima dedim o'zim kampir bo'y dedim ki. Kampir jonni maylana. Doim shu yaxshi kunlaringdan mush farzandlaring. Her doyum sizlere kemendos bol tutursunlar. Ey Rahman, Rahman. Adamıza ki nabat dikkatim, maz kalp çoğlam tabrik leyman diyor tutturlar. Var baba. Ey baba. Yo'q, oilangizga hech qachon ko'z tegmasin. Mana shu farzandlaringizni boshqa qo'shiga sog' bo'linglar. Ana kimlar? Yo'g'zoq umr tinglas, ya'ni yoshi 70larga nasib o'rimizda aylasa olamiz. Hozir chiroyli qo'shib qo'yamiz sizlar uchun maxsus. Ikkalaringiz bir masalani bildirasiz.